Chechang bu. Voy, millat. Ammangni ko'taga assalomu alaykum. Coca-Cola'ni ichida yotibman. Bir yildan beri zaybalab ketdim. Amringizga muntazirman. Meni qutqaring. Rahmat bu talog'im. Tila tilagingni. Tilagim bajo keltirasan. Tilagingni bajo keltiraman. Nega qo'rqasan bu talog'im? Ha, birinchi tilagimni aytaymi? Cristiano Ronaldo kelib, har oy mashinamni moyka qilsin. Unga Messi suv toshsin. Juda katta problema yo'q. Allo, Cristiano, Messini. Okey. Ikkinchi tilak. So yes. Domofonda aytib yubor, Messi keldi. What? Yana bitta ikkinchi tilagim. Sevgan qizim bor, yoshligimdan sevganman. Iltimos, bir marta gaplashing, manga sevgi sorqi, manga yalinsin, cho'qinsin, iltimos qilaman, jinjon. O, seni rad etdimi? Qara, telefoning jiringlayapti. Alo. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Iron aka, men Karolinaman. Karolina? Oy, o'zi iltimos oldimga ayting, iltimos. Bo'ldi. Men senga o'zim telefon qilaman. Uchinchi tilak. Yoshlikdan orzum bor, UFC ga chiqmoqchiman. Conor, Habib Nurmagomedovlarga o'xshab man urushish kerak. UFCda televizor